turkiya mersin shahriga to'g'ri yo'l olyapmiz yo'lda ketayotganda mana bu qarshi taraflarda ya'ni adirlik yerlarda banan ekilgan ekan shunaqangi shirin hid taralib turgandiki hali ham u hidni olmayman. yo'lda to'xtadik mana bu tepada osilib turgan oshqovoqlar ekan men u oshqovoqlarni olmadim. juda ham ko'p edi juda ham chiroyli va shirin yer edi choyimizni ichdik damimizni oldik takror da yo'limizda davom etdik dengizga qurilgan qal'ani bir afsonasi bor ekan albatta har afsona yashanmiş bir hikoyadir men afsonalarga juda ham ishonaman afsonalarga ko'ra bir qironing juda ham go'zal bir qizi bor ekan bu go'zal qizni ko'rgan folbin qizini ilon chaqib o'ltirishini so'yladi. yana bir boshqa bir afsonada qirol tushida qizini ilon chaqib o'ldirishini ko'radi mana bu qirolni saroyi qarshidagi dengizni ichidagi qiziga qurilgan qal'a va qiziga bu qal'ani qurdirar ekan xizmatkorlardan oziq ovqat meva jo'natarekanda sevatni ichiga ilon tushib olar ekan va qizni chaqib o'ldirar ekan afsona Iı, bu shaklda bundan iborat oqshom soat oltida qiz qal'asiga vapurlar bekilar ekan borganimizda oqshom paytida uning uchun nasib bo'lmadi qiz qal'asiga borish inshaolloh boshqa safarga nasib deylik